Шланзарський репровід бой. Армоном монолог стайл. Ортамызды битті хату, бізе білмей севіш пойду. Икімізге битті жазо, униямызды болыш пойду. Достлик қанды очырой лиды, униш қалыш пойду. Бақтли болыш қолымызды, тағдыр йодып еңеш пойду. Адейм бізен ажыраттию, қолыңды армон тұтты жоным. Нымақыли тағдыр әкен, иғлемі көп армоным. Айрлықтан кен ек олды бірден, юзімдегі қолончым. Ошса ошты юлекен, кичі кәмеймады соғынчым. Күрәшті күчім етмегені, йомонам алам қолды. Yuragim qatti og'rib mana ko'zimga yosh kelyapti. Ko'zlarimni bu yuragimga shunaqangi havas keladi. Chunki doim yuragimdasan, buni ko'zlarim biladi. Qara biz ajraldi bugun, yoshda to'lib ko'zimizga. Bu yog'igandi beganamizni, donim bir-birimizga. Eshitishimcha uzatarmishli adang seni shu oyda, sevmaganni sevmaganga yor qilishdan nima foyda? Nima yig'laysan, manam seni yo'qotish uchun sevmudim. Qalb ko'zdan oldin sezardi, ayrilishimizni sezmudim. Biz baxtli bo'lgan ekanmiz, bir-birimizni uchratgungacha. Endi bu his tuyg'uligi nuqta qo'yolmaymiz. Qachon sevishgan qalblarni birga bo'lishi bu juda yomon so'ng. Lekin sevishganlar taqdirini birga bo'lishi gumon. Gapimga ishon, seni sevib bo'ldim rosa pushaymon. Bahorda gullagan sevgimiz kuzda bo'ldi xazon. Birinchisini unutish uchun, ikkinchisi kerak ekan. Kimidir sevish uchun, kimidir unutish kerak ekan. Do'stlik bilan boshlangan sevgining oxiri ayriliq ekan. Aslida vaqtma so'zi sabr davolovchi ekan. Sabr gugurt cho'piga o'xshab bir kun yonib tugar ekan. Yurak tanlaganni ba'zida taqdir tanlamas ekan. Sevishganlarni ayirish uchun nimanidir bahona qilar ekan. Yurakdagi darddan esa vaqt bilan sabr tuzatar ekan. Sevgi do'stlik bilan, do'stlik sevgi bilan tugamas ekan. Yuragiga kirgan beg'ubor sevgi azoblanib bo'lar ekan. Yigit bilan qiz zoti nikakda do'st bo'lolmas ekan. Ularni do'stligi sevgiga qo'yilgan birinchi qadam bo'lar ekan. Sevgi urushga o'xshab asta-sekin boshlanar ekan. Oxirida odamlar emas, qalblar qurbon bo'lar ekan. Haqiqiy sevgi aslida baxtli yakun topmas ekan. Chunki azoblansa ham hech qachon tugamas ekan. Kicham sevgi yuragiga yolg'iz o'zi kirmas ekan. O'zi bilan birgalikda dard alamni o'pirar ekan. Yurak nozik bo'lgani bilan kicham bo'shab qolmas ekan. Unda qayg'u, nafrat, armon, muhabbat yashar ekan. Birinchi muhabbat oyga, ikkinchisi yulduzga o'xshagan. Osmonda oy bitta, lekin yulduz ko'payishi mumkin ekan. Addushi sevish aytmas uni, qadriga yetmasang ayb ekan. Aslida hech kimni sevmasdan yashash o'zi bir kayf ekan. Bir marta keyingisi kelishu bo'ladi. Seni sevgan yurak sendan boshqasini ham seva oladi. Sensiz urgan yuragim bu yog'iga ham uraveradi. Lekin nima qilay, baribir senga qaytib kelaveradi. Kelajagim xursand qilmas endi, o'tmishim sog'intiradi. Sevgi eski tuyg'u, uni har bir qalb qayta kashf qiladi. Sevgi o'zi shunaqa, uni qulog'i eshitmaydi, ko'zi ko'rmaydi. Sevgida shart bo'lmaydi, shartli sevgi uzoqga bormaydi. Boshiga yetdi sevgini ham, endi unga qabr yuraklarimiz. Hayotda bittasini sevamiz, keyin o'xshashini qidiramiz. Agar sevgimizga yetolmas u bizga Sevgini ayblaymiz. Aslida sevgida ayb yo'q, odam tanlashda adashamiz. Atnashinaga to'cha qo'yib, xotiralarga qo'yolmaymiz. Bir-birimizni jonim deymiz.